Hop. Bu safargi videomiz gemoroydan qiynalganlar uchun. Havto mazi. Bu mazni ishlatib ko'rganlar biladi. Juda ham arzon, sifatli, samarali. Trishinalarga, gemoroylarga yaxshi natija beradi inshaalloh. Yana qo'shimcha qilib aytishim mumkin. Minavazin spirtini qizdirib turib, paxtaga qo'yib, buni avval qo'yib, keyin shu minavazin spirtini qo'yib, kechqurun yotilsa, ertalabki ancha samarali bo'ladi. Vishnevskiy mazam yaxshi. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib